Xyuston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz-u. Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sovus qilaman oma. Chapillamay yeb, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ye, ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar osh yeb o'tiribdi. Ye, Indirjit, Indirjit, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Saturun, akani qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz, a? Assalomu alaykum. Jamoadan nafis yo'qmi? Sigaret bor. Ya rais haqida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi, qo'yag'i? Bor mollar tayin tozala. Yuring aka, keling. Voy, akalaring skafandirini teshib qo'yishmagin, o'lib qolmasin. Qoyil, lekin biz yillar davomida bu yoqqacha taylanib keldik. Siz qalaqib kelib qoldingiz. Bir kun qovun paykalda yotuvdim. Uchar likopcha shunday uchib keldida, ichidan yangam tushib kelyapti-yu. Yurak bitada urdida, shundan beri oydaman. Erkaklarni oldida jittillama, rashqim yomon. Bor ichkariga kirib o'tir. Давай. Chanqagan durustsa yuring, suv beri. Mana, Plavisti yangi chiqqani. Moviy malinali ta'mi. Ha, endi oshirib yubordingiz. Oyda to'k nima qilsin? Холодильник qanaqa qilib ishlayapti? Bechorani bir marta chaqmoq urdi, shundan keyin o'zidan to'k chiqaradigan bo'lib qolgan. Mehmon, qani suvlardan olingchi. Bu moviy malina Amerikada yetishtirib chiqariladi. Ha, iye, Amerikacha ta'm. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ana. Oyda ham trendda u. Ye, mehmon, ha siz icholmaysiz, skafandringiz bor. Keling, yechib qo'yaman. Qig'ma, immunitet past bolalarga o'xshab. Napas olaver, bet havosi tashgandiki bilan bir xil.